Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan homila jinsini aniqlaymiz. Mana juda ko'plab mijozlarimga shaxsan o'zim homila jinsini aniqlashga va oldindan prognoz qilishga yordam berib kelaman. Bunaqa hisob-kitob daftarlar menda to'lib ketgan va bitta narsani unutmang, eng ko'p komment yozadigan va yaxshi fikrlarni eng ko'p yozib qoldiradigan mijozlarimga men misol qilib olib videolarda chiqarib beraman. Xuddi mana shunday. Bugun bu mijozni misol qilib oldim va yanvar oyidagi homiladorlikda homila paydo bo'lganda jinsi katta ehtimol bilan nima bo'lishini bugun eng mashhur kalendarda sizga ko'rsatib beraman. Bu hisob-kitobda juda ko'pchilik adashadi va juda ko'p programmalar bu hisob-kitobni noto'g'ri chiqaradi. Demak, aytaylik, ota va ona 1990-yil 20-yanvarda tug'ilgan, ota esa 1990-yilning 10-oktyabrda tug'ilgan va homiladorlik yuz bergan oyi bizda demak yanvar oyi. Bir raqamni qo'yib olamiz, birinchi oy yanvar oyida. Bu homiladorlik yuz bergan oy bo'yicha hisob-kitob qilyapman. Bu mijozimizda oxirgi hayzlari yanvar oyining 3-yanvardan 6-yanvargacha kelgan. Va homiladorlik yanvar oyida yuz bergan. Demak, bu ayolni yoshini chiqarib olamiz birinchi bo'lib. 2026-yilda bu ayolni aynan yanvar oyida 36 yosh deb olishadi ko'pchilik. Lekin bu ayolning yoshi 2 yosh o'rtasida turadi. 36 va 37. Ko'p jadvallarda ko'pchilik mana shu joyda xato qiladi. Yosh hisobi boshqacha chiqariladi. Yosh hisobini tuzlanadigan, ikkilanadigan joylari bor. Ya'ni ikkita toifaga ham, ikkala tarafga ham tortadi va bir yosh qo'shib olinadigan varianti bor taqvimlarda. Bu oddiy Xitoy kalendarini 6-7 xil usulda hisob-kitob bor. Men bularni ko'rsatganman, tushuntirganman, lekin baribir murakkabligicha qoladi. Buni ko'p programmalar xato chiqaradi. Bu onani oddiy mana bu kalendar bo'yicha men sizga ko'rsatib beraman. Hamma biladigan o'sha mashhur Xitoy kalendarini, klassik kalendari bu. Buni 6 xili bor. Men bittasini ko'rsataman har doim. Va onani 36 yosh dedik yanvarda. 20-yanvar tug'ilganligi uchun mana hozir, aynan hozirgi yosh 36. Yo'q, bu kalendar uchun ona 37 va 37 ga onaga 9 oy qo'shamiz. Katta ehtimol bilan onaning yoshi 37 dan 38 ga o'tadi. Va ko'pchilik qiladigan xatosi onani 36 yosh deb oladi va mana bu joyda 37 yosh ko'rib homilani o'g'il deyishadi. Yo'q, bu ona imенно bu kalendarda 38 yosh bo'ladi. 38 yoshda onada qiz bola turibdi. Homila qiz ehtimol bilan kelyapti Xitoy kalendari bo'yicha. Xitoy taqvimi bo'yicha onani demak homiladorligi yanvar oyiga to'g'ri keladigan bo'lsa, qizga kelyapti. Lekin buni davomini hisob-kitob qilib chiqarsak, o'g'ilga o'tib ketishi mumkin. Nimaga? Sababi bu bittagina usul. Men hisob-kitobimda ko'p usullar, 10 usul jamlab jins aniqlayman, 16 usul jins aniqlayman, 16 usulni jamlab. Demak, siz agar mana shu kalendar asosida homilangiz jinsini bilmoqchi bo'lsangiz, birinchi o'rinda yosh hisobingizni to'g'ri chiqaring. Yosh hisobini xato chiqarganlarda 90% da xato chiqadi. Juda ko'pchilik xato chiqdi deb yozadi. Bu kalendar yana bir marta aytibman, 6 xili bor. Bu birinchi xili va buni to'g'ri chiqish ehtimoli foizi 60 dan 70% gacha to'g'ri chiqadi. Aytaylik 100 ta ayol mana shunda aniqlasa, 60 tasida to'g'ri chiqish ehtimoli bor. Va darajasiga qarab keyingi taqvimlari 70 dan 80 gacha, ba'zilari hatto 85% gacha to'g'ri chiqqan. Men o'zimni 10 yillik tajribamda sinab kelganman bu usullarni. Va men birinchi bo'lib 10 yil oldin foydalanishni boshlagan taqvimim mana shu bo'ladi. Eng birinchi eski kalendar bu. Buni hamma biladi, hammaga ochiq va qolganlari afsuski ochiq emas va ularni faqatgina mutaxassis yordamida aniqlatishingiz mumkin. Demak, katta ehtimol bilan bu ayol yanvar oyida homilador bo'lsa, homilasini jinsi bu kalendar bo'yicha qizga tortyapti. Istasangiz murojaat qilib qo'shimcha usullarda aniqlatishingiz mumkin yoki o'zingiz qiziqish uchun mana shu usul asosida aniqlab chiqing va javobingizni albatta kommentda yozib qoldirishni unutmang.
Mana bunday natijalar sizga o'xshagan oddiy kuzatuvchilarimdan kelgan. Bu mijozimning 4 nafar qiz farzandi bor edi va 5-chisiga o'g'il farzand dunyoga keldi. Avvalo Alloh mana. Dadajonimiz juda ham xursand, rahmat aytayaptilar deb yozdilar. Bundan ortiq baxt bormi? Uzoq kutilgan polvon. Albatta o'g'il farzandni ayniqsa erkaklar juda intiqlik bilan kutishadi. Bu natijalar 100%. Men faqat haqiqatni joylayman. 2023-yil fevral oyida mijozim menga birinchi marta murojaat qilganlar, xuddi sizga o'xshab YouTube'da kuzatib topganlar, homila jinsini aniqlab bering deb yozganlar. Demak, bu vaqtda mijozim homilador edi, 4-qiz farzandiga. Men aniqlab qizaloq deganman va 2024-yil yozdilar, opa, men 4-qizimni, farzandimni dunyoga keltirdim. Endi o'g'ilga taqvim qilib bering deb yozganlar. Va biz mana o'g'ilga taqvim qilib chiqqanmiz. Bu joyda ko'rishingiz mumkin. Taqvimlar, tavsiyalar berilgan, o'g'ilga aloqalar belgilangan va oxirida yozdilarki, 11 haftalikda qizga o'xshayapti degandi o'zida. 12 haftalikda o'g'il dedi, 100% opajon deb yozdilar va rasmlarni yubordilar. Mana 12 haftalikda, 11 haftada qiz deyilgan bu homila ko'pincha kichik muddatda o'zida noto'g'ri talqin qilinishi mumkin. Buni har doim aytganman. Endi oradan vaqt o'tib, mana shu polvonni rasmi keldi. 4 nafar qiz farzanddan keyin dunyoga kelgan. Shuning uchun avvalo Alloh umidingizni hech qachon uzmang va Allohga tavakkal qilib harakat qilib ko'rishni men tavsiya qilgan bo'lardim. Bu mijozimni ham ko'rib chiqamiz. Ikkita natijani ko'rsataman. Aslida juda ham ko'p ko'rib turibsiz. Ulgurmayman bitta videoda. Assalomu alaykum Gulnor opa. Men sizdan 6 oylik taqvim olgandim. Aprel oyi 60% o'g'il edi va o'zida o'g'il deb tasdiqlab berdi deb yozyaptilar mana. O'g'il deb tasdiqlangan homila. 2ta qizim bor deganlar va oradan vaqt o'tib, yil oxirida dekabr oyida yozdilarki, 6 oylik plan olgandim o'g'il uchun va 2ta qizdan keyin mana shu shirintoy dunyoga keldi. Chiroyli qilib rasmga olib yuborganlar. 2 nafar qizim bor deb yana yozyaptilar. 1 oylik bo'ldi, sizni endi topdim gruppangizda. Ismlari Muhammad Said. Ya'ni mana yana bir mijozim Muhammad Said onasi bo'ldi. Juda ko'p mijozlarim o'g'illariga Muhammad deb ism qo'yishgan. Bu mijozimga men homila jinsini aniqlab berganman, qizaloq deb aniqlaganmiz, lekin o'zi mana ko'rib turibsiz, 19 haftagacha o'zi faqat o'g'il degan deb yozyaptilar va oxirida mana shu shiringina qizaloqchamiz tug'ildi. O'zi adashadimi? Menda qiz dedi, o'g'il dedi deb yurgan tanishinglarga yuborib qo'yinglar. Mana shu shiringina qizalog'imiz tug'ilgan. Va yana bir mijozimda esa aniqlab o'g'il deb aniqlaganmiz, mana o'g'il farzandchamiz dunyoga kelganlar. Bu farzand demak 2025-yil yanvarda farzand jinsini aniqlab, homila jinsini aniqlab 81% yuqori ehtimol bilan o'g'il farzand deganman va mijozim yozganlarki 5 oylik bo'ldik, alhamdulillah deb yozdilar. Mana shu polvonchamiz tug'ilganlar. Niyat qilgan hammaga ilohim onalik baxti nasib qilsin. Mana mijozlarim, bular 4 qizdan keyin o'g'illi bo'lganlari bor. Hamma yozishmalar, mana bu mijozimda homila jinsini aniqlab berganman. Undan oldin taqvim olib o'g'il farzandli bo'lganlar har xil.